ver. 95 var aga. 1200 ga mi? 1200 naq qabi. Naq deyishdir aga. Metallarni motor qabi. Xo'p, hurmatli Ali Us kanalini akaxonlar, yurtdoshlari, qarab qo'yinglar. Mana mashina mashina bozori do'stlarim, yurdim, men arzonini topdim. Naqd pulga 1000 hozir naqd pulga 1200 dollarga do'stlar ishtiriga berib yuboryapti. Undan qarab qo'yishgan. Bitta qiziqishga ko'rsatib qo'yaman. Sababi o'zim ham tikuvda ishqibozman do'stlar. Mana qaranglar. Mana qarab qo'yinglar. Bu yinashni qaranglar do'stlar. Kalonkalar qo'yib qo'ygan, magnitofon qo'yib qo'ygan, pioner qimmatdan. Bari bor, richak qo'yishgan endi rollari ko'rib ko'rasizlar. Poliklari bor, chexollari joy-joy. Nech pul deyapsizlar 98 ni? Deflektorlar. 2800 kamini qilib berishyapti. Pasatirmaganmiz. Akalar, mana sizlarga Jo'rabek akam qidirdim va nihoyat akalar topdim. 500 pulli boriga berib yuboryapti. Necha oyga beramiz? Dekabrgacha 500. Gap yo'q. Yil oxirigacha. Do'stlar, mashina 24 yilda yop borishga 500 dollarga jigarlar berib yuboryapti Jo'rabek akam mashinasi. Naqd pulga 1700 dollarga kamini qilib berasizmi? Yo'q, naqd pulga o'shanaqa. Bo'lishi. 1700. 1700. Qondanagan akalar mana. Minimumga odam muammosi yo'q. Qancha yuryapsiz to'liq gazga? 500 ga yaqin yuradi. 500 ga yaqin, ana akalar 500 km yaqin yurish boryapti propanda. Toshkentga borib kelaverasizlar o'sha gap. Xo'p, nima deymiz? Akalar, bosish kerak. Qancha bermaysiz qo'lda qisgan? 1400 ga bermaysiz. Rahmat. Akalar, mana sizlarga rahmatulloh akaning mashinasini qo'shib qo'yibman do'stlar. 1700 bo'lsa uka naqd pulga beraman obunachiga deyapti. Pul ozga uka 500 bo'lsin cho'ntagida mashinaga motorni oxirgacha bo'lib to'lab yuborishga nasiyaga savdo bor deyapsiz aka. Bitta nasiyaga kelishadi. Qancha pul bor deyapti? Telefon qilsa, qancha pul bor telefon qilsa? 1000. Yo'q, 1000 demayapti. 1000 dan sal kamroq ayting. 600 ning, 700 ning aka. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom onasi. Dadasi, menga pul kerak edi. Xo'p, qancha? Ko'p emas. 500 dollargina uyga pardalarga yetmay qoldi. Yubor orqali, hozirgina senga pul yuboraman-da onasi. Rahmat dadasi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga yubordan pul yuborilganmi-da? Ha, yubordim. Qancha? 500 dollar. Bo'ladi. Yubor ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qozog'istonga, Qirg'izistonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yuborishingiz mumkin. Yubor ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidka e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligistik muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarini metrogacha dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Xo'p, boshlayapti. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Hurmatli obunachilar, o'zim beli qattiq akalarim, jigarlarim, bardam baquvvat charchamayapsizlar akalar. Xudo xolasa do'stlar, bugun sizlar bilan ukalar Muhammad Ali, Ali Uskan admini do'stlar, sizlar bilan afsonaviy shahar Qo'qon mashina bozoridamiz do'stlar, Qo'qon shahridamiz, Farg'ona viloyatida. Do'stlarim, qani bugun sizlarga mashina bozoridan tiko narxlari namoyish etib bermoqchiman. Iloji boricha arzon-arzonlardan ko'rsataman. Yili yangi, yili eski, oxirgi vipskalardan ko'rsatib bermoqchiman. Akalar, Qo'qonda bilasizlar, hali e'tibor berilgan tikuvlar, kraskasi o'zlaridan, yili yangilardan Qo'qonga rasa chiqadi. Akalar, keyin narxnomalarni ham arzon-arzonga berib yuborishadi. Hattoki do'stlar, Qo'qon mashina bozorida ham nasiyaga savdo qilib yuborishyapti akalarimiz. Savdo yo'qligidan 500 pul borga, 300 pul borga, 700-800, 1000 pul borgacha nasiyaga savdosi bor. Ichib yuramiz do'stlar, arzon-arzonlari, yana ham arzonlari nasiyaga savdolari chiqadi. Do'stlar, qani videoni boshlab yuboryapman. Rasa Telegramdan yozishyapti. Yosh katta amakilar, borilarga shukr sizlarga ham ko'p kuzatasizlar ekan. Kommentlarga yozyapsizlar, telefonlar qilyapsizlar, Telegramdan yozyapsizlar. Uka, nimaga tikuvlarni chiqarmayapsiz? Cobalt chiqaryapsiz, Gentra, Damas, Lacetti, Nexia chiqaryapsiz, lekin nimaga tikuv chiqarmayapsan, jiyanim degan akalar rasa yozishdi. Bitta sababi bor do'stlar, sababini aytib beraman. Sababi do'stlar, to'g'ri, prosmotr zo'r bo'lyapti, lekin tikuvlar qatorida akalarim obuna bo'lmayapsizlar. Obuna bo'lmasdan ko'ryapsizlar, laykni kam bosyapsizlar. 50 mingta, 60 mingta, 100 mingta prosmotr bo'lyapti videoda, lekin layklar soni oz jigarlarim.
podpiske soğanı oz. Hiç olmasa bitti videonun akıları minta odam koşulu beriler. Akalarım, cigarlarım, dostlarım. İloji borçlar ki her gün tikoyda arz onlardan koyu veremem. Dostlar hani boşta vardık. Öyle mi ki ülkeler padişah poyaslar diyorum etmemen. Bitti like lan podpiske basıp poyaslar mutlaka tekin. Bana şunlar sana motivasyon kadar kısabı da özüm gelir. Bu konudan mahsus bulardık kettik. 98 eken dostlar gibi. İşte joyda kelas kesi borakken. Diyen sen tikoyda dedik ki arz olarak veremiz. Rastgut yok maşını. Oladı mina diyap. Şunda qay ke? Boshladik, kelaveray. Qayerda boshnasi bu? Qo'qon shahri. Agar Qo'qon shahrining mashinasi 98 yashil svetda. Qayerda ikkita kreskasi bor aka? Oldi kaput, oldi qanot, bitta orqa qanotda bor. Oldi kaputda, yon bosh qanotida bor, keyin orqada kaputda uchta joyda kreskasi bor. Qo'ngan joy radnoy, toza mashina. 98. Qayerda mashinasi? Qo'qondikida bu. Qo'qon shahrining mashinasi. Pollarni shunga qilib qo'yishgan do'stlar. Polni choklarini ko'rib ko'rasizlar, yaxshi holatda. Tarifdalar bor mashinani. Nechtalik karobka bu? 5 talik karobka. Chixollari bor, poligi bor, linoleum qilinmagan. Tayyor mashina, magnitofon ham qo'yib qo'yishgan. Balonlari yangi holatda. Mana motor ko'rinishlari, akkumulyatorlari jaz. Xullas oladi minadi. Radiatorlari ham holati yaxshi holat ekan. Nech pul deymiz? Buni 2300 shu beramiz. Kelishtirib beramiz. 2300 dollar kamini qilib beryapsiz. Narsaga savdosi yo'q buni? Akalar, afsuski narsaga savdosi yo'q. Naqd pulga 2300 dollar ukam kamini qilib beraman deyishyapti. Nomer ayting bo'yicha bunga. 90 lik. 362. 43 99 lik raqamlariga telefon qilinglar. Telegram, WhatsApp bor. Bor. Gap esa savdosi besin aka. Nechi buni? 2003. 2003 buniki amaki. Kelasgachi bunda. Akalar 2003 mana sizlarga oxirgi yupskalardan biri. Polni ustasi ishlab qo'yishgan. Mana motorga javob pish qilib, motor korobka, hadovoy hammayog'iga javob. Gap yo'q yemaydi. Yo'q. Akalar mana, egalari mana shu yerda motorga javob, hadovoy korobkaga javobga umuman yo'q yemaydi deyapti. Akkumulyatorlari ham PAM, yaxshi holatda. Firmasi nomi PAM. Yo'q, boshqacharoqmi? PAM degan ekan. Xullas, radiatorlar yaxshi. Korobka nechtalik? 5tali. 5tali korobka. Nech pul deysiz bu narxini? Buni 2500 Akalar 2500 dollar kamini qilib berishyapti mana sizlarga salonlari. Chixol, polik hammasi joy-joyida. Qanaqa sidiniya? Ha, sidiniya matizmi? Sidiniya matiz ekan do'stlar, ko'rib ko'rasizlar. Yaxshi. Magnitofon ham qo'yib qo'yishgan. 2,5 ming kam bor. Narsa bermaysizlarmi buni boyki? Yo'q. Ishtiraga. Nomeringizni aytib qo'ying. 91 lik 323 12 22. Gap yo'q, charchin, savdo bo'lsin aka. Shib qizilni qo'shib ketaveraym. Nechchi buni yili? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Qo'lingiz opa, hojaga. Qachonasiz? Yili nechchi? 97 o'tkazadilar. 97 o'tkazib qo'yganmidik buni? 10-chi kuni qo'ygandik. 10 kuni oldin qo'ygandik. 10 kun, mana 2 hafta oldin do'stlar, bir 12 kun oldin tikuvlar qatoridan video qo'ygandim. Akamiz ham qo'ydirgan ekan, lekin sotilmadi o'shangacha aka. Yo'q, arzon qilib bergansiz lekin, arzonroq qilib berishgandi. Nima qilib qo'ygansiz? Mehr berib qo'ygansiz ancha buncha? 4-5 mingdan sarf. Do'stlar, mana sizlarga polni kojinni, sizinga nima deyapti do'stlar? Tayyor sizinga kojinni. Pol klinon meshlar polni ashivka. Tomlarigacha radarni ham qo'shib berardiz-a? Radar olib qolasizmi? Abiga so'rabman-da. Registratorlari bor. Tomlari polni ko'rishni ekanlar. Alikantavlo magnitofon qo'yib qo'yishgan. Nechtalik korobka? 5tali. 5tali korobka qizil svetda. Kelasi qanaqa edi bunda? Polni yaxshi tiqib qo'ygansiz. Do'stlar, tomdan pasasi jit. Balonlar to'rttasi bir xil holat yaxshi. Zapaska balon bor, diska bor. Butun pollar yaxshi holatda. Xo'p, o'tgan safar qo'yganing telefon bo'pti, lekin kelisha olmadingiz. Yo'q. Kelisha. Xo'p, hozir kelishtiramiz-da qani. O'tgan safar kelisha olmagan bo'lsa, obunachilarni endi kelishtiramiz. Javobmi? Ha, motorlar yo'q emas. Masot yo'q. Oladi minat. Akkumulyatorlar jaz. Ko'rib ko'rasizlar, mana sizlarga radiatorlar. Antifristuriya. Bo'lishini ayting. Nech pul deysiz berib yuborishga? 1800 kelishamiz. 1800 kamini qilib beryapsiz. Qancha qildi bermadingiz? To'g'risi. Bugun qilgani yo'q. Telefonda qancha qilishgandi? Akalar 1800 dollar kamini qilib berishyapti. Telefon nomerlarini olib qolaman, kamini qilib berishadi. 90 lik. 570. 20-50 deb raqamlarga telefon qildilar. Pul o'zga ham berasiz nasiyaga? Kelishadi. Qancha pul bor deb telefon qilsa? Qancha pul bor telefon qilsa? 1000. Yo'q, 1000 demayapti. 1000 dan sal kamroq ayting. 600 ning, 700 ning aka. 1000 pul borga beryapsiz. Akalar 1000 pul borga narsaga berib yuboryapti, narsaga savdo. Yaxshi, nomer ayting aka.
90'lik 570 20-50 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Gapni charchaga savdo ozib bersa. Xo'p, ikkita bor ekan. Sizda masin bor ekan mashina? Yo'q. Buchi. Qo'yildi. Narxi bilib ketsam bo'ladimi? 1800. Yilichi. 98. 98 1800 dollar kami bor deyishyapti. Alius kanaldan aka. Vot. Akam bo'lasiz. Aka keling. Obunachilar sizni ham ko'rsin, meni ham ko'rsin. Kommentga yozib qo'ysin. Aliyuzda arzoni chiqadimi? Mustangingizda arzon chiqadi. Nima demadiz aka? Shlapani yangi oldim. Ey, shlapalar qullovasi gap yo'q. Do'stlar, Mustangingiz akam bilan o'tib padishab qo'yasiz kommentlariga. Qani suriyamiz egalaridan. Endi bu yerni olish ekan bo'lsa, biz sal pastroq qo'tishamiz do'stlar. Iloj boricha arzonlardan olib top beraman sizlarga. Egasi borlardan. Assalomu alaykum. Sizdan bo'lsa mashina? Xush kelibsiz bo'lmadimi YouTube bun aka? Nechchi? 98 do'stlar sizlarga. Mana xo'p, kulrang svetdan qo'shib ketyapman do'stlar. Dokumentga nima yozilgan svet? Bitta ko'rib bering. Do'stlar, 98 mashinamiz menimcha polni sepilgan aka ustiga buni. Polni asishtirib qo'yishgan mashinani. Motor ko'rinishlarimiz holati, radiatorlari yaxshi holatda. Xo'p, yaxshi. Qayerda mashinasi bu aka? Balonlarimiz o'rtacha holatda. Mashina nima mashinasi? Endi akalar zelon deb yozib qo'yishgan ekan tex pasportiga. Linoleum signature hammasi joy-joyida. Motor, hadavoy, korobka javob. Rasxod yo'q. Oladi, minadi. Gap yo'q, do'stlar, oladi, minadi, rasxod yo'q deyishyapti. Vo, genam berasiz. Nomiga ham o'tkiz berasiz. Shep sotishga nech pul deymiz buni? Arzonroq qilib ayting, iloji bo'lsa sotib olaylik aka. 2000 kamini qilib beryapsiz. 16 ga bermadik. 1600 ga bermadik bugun. Variant bank. Bank. Yo'q, naqd. Shtiriga faqat. Narsaga savdosi yo'q. Nomerni aytib qo'y. 91 lik. 677 44 96 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchamay savdosi bersa. Xo'p, egasi borlardan, buni egasi bor, buniki yo'q ekan. Nechchi yil bor ekan? Plozga beramizmi, nimadir qilib beramizmi plozga? Assalomu alaykum. Qalaysiz, savollaringiz. Faqat naqdga beraman demay. Yo, naqqa 1700 ga beramiz. Xo'p, qaysi biri? 500 puli borligan beramiz. Gap yo'q. 99. Joni sog' bo'lsa. Akalar, men mashin sonni qidiryapman. Shep ismingiz nima edi? Jo'rabek. Akalar, mana sizlarga Jo'rabek akam qidirdim va nihoyat akalar topdim. 500 puli borga berib yuboryapti. Nechchoga beramiz? Dekabrgacha 500. Gap yo'q. Yil oxirigacha. Do'stlar, mashinga 4 yilda yop borishga 500 dollarga jigarlar berib yuboryapti Jo'rabek akam mashinasi. Naqd pulga 1700 dollarga kamini qilib berasizmi? Yo, naqd pulga o'shanaqa. Bo'lishi. 1700. 1700. Akalar, 1700. Variantga 500 dollar boshlanish to'lovi bilan berishadi. Hozir ko'rsatib qo'y, balonlar o'rtacha holatda. Korobka nechtalik bunda? 5 talik. 5 talik. Ochiqmi? Ha, ochiq. Ya, bismillah akalar. 5 talik korobka. Motorlarga javobmi Jo'rabek aka? Motorga javob. Javob akalar. Akkumulyatorlari jaz, radiatorlar yaxshi holatda. Polni ko'rib ko'rasizlar, 99-chi yilda ishlab chiqarilgan. Polni kreskasi qanaqa buni? Umumiy kreskasi. Bu menimcha asvijit bo'lgan bo'lsa kerak. Polni bo'lish kerak. Men onisini bilaman. Balon ham kerak. Hozir so'rayman, so'rayman. Uni ham, buni ham. Akalar, arzonchi akani mashinasini olib qo'yibman, polni ko'rsataman. Puligi bor, linoleum bor, shinamiz chixoli bor, barlar qo'yib qo'yishgan, richak bor. Eshiklar ashivka. Bitta propan qo'yib qo'ymagan ekansiz bitta, akalar. Gap yo'q. 4 ta 5 ta rasxod, ha? 4 ta 5 ta rasxod. Ana do'stlar, polni salonlari. Jo'rabek aka, o'g'lanchilar tijmon qilishyapti menga aka. Boshqa viloyatdan qilishyapti. Yo'q, boshqa ham shetdi o'zgarib. Jo'rabek aka, unat ber boshqa viloyatga ham 500 pul borga deyishyapti-da. Hech yo'q, Andijon, Namanganchi. Faqat Farg'onaga. Farg'ona shu. Farg'ona, Farg'onaga. Nimagaki berib ko'rdingda? Ha, to'g'risi muammo bo'lyapti. Muammo bo'ldi. To'g'risi uyiga borsiz, uyida bo'lmaydi, o'shandaqangi bo'ladi. Gap yo'q, sizni ham tushunaman aka. Do'stlar, mana 2001. 2001, lekin naqd pulga azroq qilib berasiz. O'sha 1700. 1700 ga berasiz. Gap yo'q, nechchi buning? 2001. 2001. Qayerda mashinasi bu aka? O'sha yerdagi. Shu yerdagi akalar, Qo'qonda mashinasi. Undan past sepilgan, o'zim sepdim. Tovdan past sep qo'ygansiz. To'rtta balonlarimiz holati yaxshi holat ekan do'stlar, yil 2001. Xo'p. Naqdiga qancha? Kam bormi shundan? Bo'lishimi? Do'stlar, bo'lishi to'chka finish 2000 dollar. 500 dollardan tarvuz tanlagan, tirsilar tanlab olar ekanda, ha? Gap yo'q. Linoni polisli chug'ul hamma yo'g'i bor. Nechtalik korobka? 5. Javobni yo'q yemaydimi? Yo'q. Yo'g'larni alishtirib qo'ygan motorlarni. Gap yo'q. Nomer ayting bitta qilib. 91. 91lik. 685. 685. 0518. 0518. Telegram, WhatsApp bor.
اگر تلگرام واتساپ بود. حالا کایت کردم اینستاگرام پیتا میکردم. اوپی ماشین داشتیم. بته ماس میکنندیس؟ آه بته ماس میکنن؟ کیم میله؟ روگان. علیوس بذار باشه فیلمه باشه کمپانی اگه. تل بیار خوی واری نه؟ نه چی؟ آبی تو راست؟ خوب بله ماشین داشتیم کایت برم ماشین داشتیم. ناریگیسه. نه چیله؟ 98. نرخ چی؟ کیمین یابمس؟ دوستان 98 2000 دلار دیش یابته کم نقل بیاریش هر کلاس کیاس خانه قبلا کلاس کیا بوده؟ 80 بوده خیر ماشین است باهی کی بود؟ من اون را یه شغلت یعنی غشتون دو ماشین است راسوت لاری یوغان شغل پول کنونیم همه یوغ بار یه شتالی کاروب که تایروب کلار با بیش تالی کاروب که دوستان ما این تفول کوی پویش کن پرپانی رو ساعت با یه پرپانی با یه پرپانی رو ساعت با کوی والش کی خلاص گپی دوست خلاص پرپانی دخیل تو پویش کن که کوی واسیلر خیلی خنگانی مامو مسی رو رسد کن خوب یه کس کس پیو جواب ماتور لرگی ماتور لغ دو حالا سه یه اتمن دیگه ماتور گه جواب رادیاتلر یخش خولت دیگن گروپ بورسلر ماشن انت فریز گپی سو مز اگر رایش فریز روپ کن آزر هم دیخوانچلی بزمیز ماشن دیخوانچلی ایمه گپی نیشو رو قلده قلده قسیانه سرومسه ریال نالو چه قلده قسیانه قنچه قلده برم یتیز گه بیرو رسل آخره توچ که فینشی دوستار برم این یتیز دولار نه پلگه من از سرگه 98 تیکو دوستارم 98 ده تو رتی پامه رسوتلار یوغ دیشب تازه دیخ قنده نمر بیاری 91 91 121 83 83 82 82 تلفن رقم من تلفن خلنه بیراده نسیه برمیسم یو اکی اشتره فقط گپ چاچیم و ساتلما آدم بو وای ساتلما ساتلما قاچتی بازاردن دوستان خوب دوام ایتیپس خوب بلا چاچیم کوکیدن بار اکی خوشسن بولان بونا اکی کوکینه uzun dönem kuyruğu. Yapıyor. Ne çiğne? 98. 98. Kilas kas mı var mı? Bagaj bitti konu. Bitti maç tomu konu attı. Orka tomu bagaj da bor. 98 moşine. Karabke ne iş tali? Tut. Tut tali. Arkadaşlar tut tali. Bas kıper içi bitti. Tut tali karabke. Kare eskiden bir iş yaptı. Ya bismillah. Ana kaput olsun. Motor görünüşleri. Yaş. Yağ yemeydim şip. Yağ yemeydi. Tayyör moşine. Hayat ki bu. Bu arada ne? خوب زپاس که بالون دیس که بار پول دار پول نشون گیا کلش که آنها که چاقلار نماش چاقلار گری پول است خلاص دکمیت لار خوک اند بیتال آنها که تایلپ که داریم بار چی خلار دیاشن خوی پوش کم سیدینه ماتیزمه ماتی سیدینه خوی پوش کم شاق کنه نشون دیاس 98 زاکی بنا کم بار کیم بریزه آنها که کیم بریز دلار کم من قلب بیشی یافت واریانت نسیه شتره که فقط نومر ایت بی 97 تلیک 628 66 00 تلفن رقم مرگه تلفن کن نورا چرچه می سهل آز بیرسه هنه یوره همز چکن یه لردن سورت یه گز کمه گرمه باید که خوشتی بنام یوتیب بی تکین سیز چون اکیلر یه لیت چی بنا 2001 2001 اکن دوستا ستال نوی سویت ده هنه سرگه تیکو خب کت دیگه گل سه نسال ولش بیتم ای که بنویم یا به آن کوشات پی نارخ نمی کتام زیاد بودن نارخ سوره مادی زمی؟ یکی می نن کام نقل بیاریش یابد نه نسال آنلر شغل پیول همه یک برگین کاروب که نشتالی بیش تالیم بیش تالی کاروب که ما ایت فولر خوب پیش که پرپان باهم گیابیو پرپان لرگه چه بوده گن دوستارم من اوی نه نسل لرگه پرپان خوب پیش که رخصت باهم یا منه؟ آر همه یک رخصتی گه چه با؟ گه اپیو قیدت ماشین هستی دکه بو؟ ساتل مده ما همه که گه بو؟ یا ساتل مده کمین کمه بارد که همه خده منه دوستلر کمین دولار کمه نقی بیرش یپت من اصلا گه پرپان لرگه چه برگه رخصت لرگه چه باره که پولار یه شوالت قنچوری هست پول نیگزگی؟ پول نیگزگی 620 650 یخی اکیدار 650 می پره بگه تاشکین یه بار پیسه بولد تبیم اولا اکی؟ دوست دارم از کلار 2000 کم بود. چند تکل دکل دکسیان سر هم مثلا. 1600 کل. 1600 گیر میاد. برای 7 برای 8 لباس بیار ورز. 1700 گیر ورز. اگه الان آبون است 1700 لباس بیار ورز دیشب بگیم بازار 1600 گه سات مپت. پول واسه تلفن کسیم؟ چند بار تلفن کسی؟ این یه ازله. 1600 پول بود. یو نسیه گه؟ نسیه گه. 500 پول بار تلفن کلار سیم؟ اوه یعنی از وارش یک کچه گه؟ یل داغری چه؟ دوست دارم من از کلار. یه سیزده برات؟ رحمت الله. اکیلا من از سرگر رحمت الله که آن ماشین هستن خوش پیپن دوستlar.
1700 bo'lsa uka naqd pulga berib yuboraman obunachinga deyapti. Pul ozga uka 500 bo'lsin cho'ntagida mashinaga motorni oxirgacha bo'lib to'lab olishga nasiyaga savdosi bor deyapsiz aka. Propani ham bor ekan, tayyor jigarlar bosib olish joyi mana sizlarga ayting nomer. 90lik 390 97 39 390 97 39 ha? Yaxshi. 90 nechilik edi? 90lik. 90lik telefon raqamlari. Telegram, WhatsApp bor. Charchamay savdo bersin aka. Do'stlar, mana sizlarga. Qani? Egasi yo'q bulardi? Qani sizlardan? Ha bo'ldi, o'tamiz hozir. Xo'p, egasi borlardan so'raymiz akalar. Sizlardan emas ekan mashina. Egasi yo'q, egasi yo'q do'stlar. Buning ham egasi yo'q. Buning ham ichida egasi yo'q. Qaysi biri? Bo'l, o'ta mana shu olti devoltayga. Sizdan boy aka, assalomu alaykum. Qo'shib bo'lami buni aka? Yo'q, aka. Shartmas. Narx ham bilib ketsam-chi? 2800 beraman. Ancha uncha qarab qo'ygan ekansiz mashinaga. Telefon nomer qo'ymaysiz. Bitta mashina ko'rsatib bersam bo'laradimi? Rozimisiz? Nechchi yil? 97 qaray. Do'stlar, qaranglar, 97 tikuv bor ekan. Sizlarga bitta ma'lumot o'rnida bilib ketamiz buni. Pulni shumkam bu. Shumkalari bor do'stlar. Qarab qo'yishgan. Bitta qiziqishga ko'rsatib qo'yaman. Sababi o'zim ham tikuvda ishqibozman do'stlar. Mana qaranglar. Mana qarab qo'ylar. Bu yinashni qaranglar do'stlar. Kalonkalar qo'yib qo'ygan, maytafon qo'yib qo'ygan, pener qimmatdan. Bari bor, ichak qo'yishgan endi rollari ko'rib ko'rasizlar. Poliklari bor, chexollari joy-joyda. Nech pul deyapsiz 98 ni? Deflektorlar. 2800 kamini qilib berishyapti. Pasaytirmaganmiz mashinani. Pasaytirilgan ekan, mashinani pasaytirib ham qo'yishibdi. Nech pul bermaysiz bugun bozorda aka? So'ragani yo'q, hozircha so'ragani yo'q ekan. Yaxshi. Yaxshi, charchaga savdoylar bersin. Akalar, manzil Qo'qon mashina bozori. Kelaverasizlar bozorga. Mashina mana shu yerda turibdi, sotilgani yo'q. Shunkalari bor. 2000 qancha degandingiz? 2800 kamini qilib berishyapti. Buning ichida egasi yo'q ekan, afsuski. Buning ichida egasi bor, so'raymiz hozir. Assalomu alaykum. Qo'shib kelsak bo'lami boyki buni? Charchaga asmaki qo'l telefon bor edi. Qo'shib ketaveramizmi? Nechchi yil? Do'stlar, 99-chi. Narxchi. Narxini 1600. Do'stlar, 99 1600 dollar kamini qilib berishyapti. Javobmi? Rasxodga? Motor korobka yaxshi. Motor korobka yaxshi holatda kelar. Mana sizlarga 1600 dollar kamini bor. Aka. To'tti balonlari yangi, tayyorlabkalari bor mashina. Qayerdiki bu? Chumkasi ham bor ekan. 3 kubikli mashinasi. Mana aql lyuks qilib qo'ygan ekansiz buni. Lyuks qilib qo'yishgan. Linon ham joy-joyida. Mana. Nasiyachi. Ishtiraganmi? Sir bo'lmasa qanchaga bermadingiz? Bozor 1400 qilishibdi, sotishmadi. O'zi 1600 deyishyapti. Arzoq berasiz-da, ha? Yaxshi, nomeringizni aytib bering. 91 91lik. 150lik. 90-60. 90-60. Telefon raqamlariga telefon qilinglar. Nechchi yil akuni? Narxchi? Narxi 1200. Qaysi biri? Nechchi yil? 95. Do'stlar, 95 bor ekan. 1200 gami? 1200 naqd. Naqd eshitiriga. Betallari, motor kam. Xo'p, hurmatli Ali Us kanalining akaxonlari, yurtdoshlari, qarab qo'yinglar. Mana, mana shu mashina bozori do'stlarim, yurdim, eng arzonini topdim. Naqd pulga 1000, hozir naqd pulga 1200 dollarga do'stlar eshitiriga berib yuboryapti. Undan kami yo'qmi? Bo'lishi 1200. 95 yil. Motorga javob. Korobkaga javob. Haloviga javob. Rasxod yo'q. Siz nima aka? Umidjon. Akalar, mana sizlarga Umidjon akaning mashinasi. Bitta ko'rsatib qo'ymasak, agar xatolik bo'ladi. To'tta balonlari yangi holatda, tayyorlabkasi bor, shumkasi bor. Metan ham qo'yib qo'ygan. Metanga ham ruxsat bormi? Yo'q, metanga ruxsat yo'q. Nechtalik metan? 35 tali. 35 tali metan bor. Qancha yilga to'lagan sizga? 140 km. 140 km yurishyapti, ha, sizlarga. Do'stlar, 17 ming so'mga 140 km elektromobil olib ketyapti. Yo'q, aka-bu, aka. Do'stlar, mana sizlarga elektromobil olib ketyapti, ko'y. O'zi 4ta 5ta yedi. Motorlarga javob deyapti. Qarasizlar, ko'rib ko'rasizlar. Nimani so'raygan, aka? Mashinaning dokumentiga javob pish qilib, dokumentiga javob. Gen ham beraverasiz. Akalar, gen nomi o'tkazib berish hech qanaqa muammo bo'lmaydi deyishyapti. Balonlar ham yangi ekan do'stlar. 1200 dollar shu 4 ta balon bilan bitta metan gazi pulib ketyapti do'stlar. Buni kuzib motorlari sizlar cho'ntagilar qolyapti. Bosaverasizlar. Ana. Hamma yo'g'i joy-joyida. Nimaga o'zing olmaysan uka deganlarga do'stlar 1200 dollar cho'ntagimda pulim yo'q. Bo'lib qolganda o'zim bosaverardim mana shuni. Yaxshi, xo'p. Aka nomer ayting. 91. 91lik. 150lik. 960. 960. Qayerda mashinasi edi? Bu ham shartda bitaveradi. Qo'qonda bitadi. Yaxshi. Xo'p, nasib bermaysiz buni faqat ishtiriga. 1200 ga arzon bozorda. Ana. Xo'p, aka sog' bo'lasiz, charchamang.
Hurmatli yurtdoshlar, obunachilar, mana shu yerda Ukiyer Muhammad Ali sizlar bilan xayrlashib bo'lyapti. Farg'ona viloyati Qo'qon mashina bozoridan demoqchidim, akamiz yana bittasi bor ekan, qo'shib ketamiz shuni. Nechchi buninglar? Propani bormi? Gap yo'q, propan qo'yib qo'yishgan ekan. Eng zo'rlari ham arzonlar burchak yeb olibsizlar-da, ha? Oldida faqat qimmatlari, boylar qo'yib olibdi. Nechchi yil? 99. Narxi nechchi bo'lar ekan buni? 1830. 1800 kami naqa berasiz. Do'stlar, 1800 dollar kami bor, yili 99-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kraskasi. Kraskasi bor. Polnimi? Ha, polni sef qo'yishdi. Matisni emas, o'ziniki bu? O'ziniki. Rolls Park, Lenovning poliklari bor. Pulti ham bor. Oladi minali aka, rasoti yo'q. Qayerda mashinasi edi bu? Dang'ara. Dang'ara mashinasi. Dokumentga javob. Ha, dokumentlarga javob. Sizlarga. Propanga ruxsati yo'q? Yo'q, ruxsati yo'q. Bilardim. Akalar ruxsati yo'q. Endi bunga endi innamasi ham kerak aka, to'g'rimi? Meni bilgan odamga gayt o'tatib olib, qani ruxsati, och kapotni, soch bo'lmasa demasa kerak. Ha, shay shu. Dehqonchilikmi? Yo'q, gap yo'q. Tem bo'ldi dehqondan ekan akalar mana. Meni bilgan odam muammosi yo'q. Qancha yuryapsiz to'liq gazga? 500 ga yaqin. 500 ga yaqin, ha akalar. 500 km yaqin yurishvoryapti propanda. Toshkentga borib kelaverasizlar o'sha gap. Xo'p. Nima deymiz? Akalar, bosish kerak. Qancha bermaysiz qo'lda qilsan? 1400 ga bermaysiz. Javob o'z urushtirishlariga mashina rasoti yo'q. 1400 dollarga naqd puliga afsuski sotmabdi. Ozgina qo'shganiga beraman, deyapti. Nomerating bo'y aka? 88lik. 204. 4090 otli raqamlarga telefon qilinib beradi. Ushlab turgan bitta haylashuv obunachilari bilan men olib turasiz. Tekst qilib ushlab turasiz, mashinangiz oldi. Xo'p. Hurmatli obunachilar, yurtdoshlar, ko'rdinglar sizlarga. Qo'limdan kelgancha akalarim, tog'alarim, amakalarim addushchilarga video qilib berdim. Egasi unamagani ham bo'ldi. Uka, yaqinlashma mashinamga nomer qo'yman, oma videoga tushsam, bitta ma'lumot sizlar uchun narxi bilan yerini bilib ketdim. Nima qilish kerak akalarim? Bitta podpiska bilan layk bosib qo'yinglar, poddesh qilib qo'yinglar. 300 ming obunachiga qarab ketyapti sizlarni poddeshkalarning ostida. Aytaman, sizlardan poddeshka bo'lsa, layk podpiska bo'lsa, akalar onasi deysa tinmayman boru. Qor yog'ami, quyosh chiqami akalar, ezoradami quyosh issig'i, tinish yo'q. Faqat tiko, damas tiko, arzon-arzonlarni cho'ntak bob, xalq cho'ntagini ko'taradigan pulda bo'lgan mashinalardan sumkalarni qilib beraman. Akavonlar, xayrlashib qolaman, afsuski, safi tomoqlar qurib ketdi akalar, ozgina dam olamiz, tomoqlar qurilib, ozgina dam olib yana darsga davom etamiz. Sog' bo'lasizlar, ukalar Muhammad Ali bo'ldi, Qo'qon mashina bozoridan sizlar uchun maxsus bosib o'rasizlar. Pauza qilib qo'yaylik, bo'ldi.